Hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan men Pixel do'stlar. Bugungi videoga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi videoda biz top 5 ta modni hozir qilamiz. Bu modlar 1.21.51 versiyaga bo'lmasa ketdik. Birinchi mod. Xo'p, bu mod mana bunaqa pistolet mod. Bu anaqa nima texnologiyalik nima edi? Nima? Короче, pistolet ana bunaqa qilib otsanglar, hayvonlar o'zgaradi do'stlar. Bu modni, hamma modni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman do'stlar. Mana otsang ham mana bu tegmay qoldi. Mana bu yerga otamiz. Moblarga otsang o'zgarib qoladi moblar. Qanaqa do'stlar? Mana bunaqa pistolet mod bor ekan do'stlar. Ketdik bo'lmasa ikkinchi modga. Ikkinchi mod. Bolalar, ikkinchi modni biza mana bunaqa serial uchun kerak bo'ladigan mana bunaqa hujjatlar, suvlar, kalit, nima, pasport, telefon, ikkita telefon bor. Birinchisi iPhone, ikkinchisi o'zimizni ana bunaqa telefon do'stlar. Mana serialda ishlatishingiz mumkin do'stlar. Bu modlarni Telegram kanalimdan yuklab olsanglar bo'ladi. Telegram kanalim video описание sida bo'ladi do'stlar. Kanalimizga ketdik. Uchinchi mod. Xo'p, bola, uchinchi modda mana bunaqa nima edi? Chelakda mana bunaqa moblarni olib yursanglar bo'ladi o'zligingiz bilan do'stlar. Mana bular chelakni olamiz. Qaranglar bola, bitta bossanglar hozir. Bitta bossanglar mana oladi o'zi bilan. Mana ular Ender nimalarda ishlaydi. Portallarni ichidagi nimalarda ishlaydi, Netherda ishlaydi, Enderda ishlaydi bolalar. Mana bu bossanglar hozir qo'yilmaydi. Nimaga desanglar, bu Enderlarda ishlaydi. Mana bu qishloqlarning nimasida ishlaydi. Hozir mana buni nima toshbaqani tekshirib ko'ramiz. Suvning yonida ishlaydi bolalar. Bu modlarni allaqachon Telegram kanalimga tashlab qo'yaman do'stlar. Obuna bo'linglar. Kanalimga obuna bo'lib, like bosib ketinglar do'stlar. To'rtinchi mod. Так, to'rtinchi modda bola biza mana bunaqa sumkani ko'rsanglar bo'ladi. Bu serialdagi nima sumka modi do'stlar. Sumka mod deganda ichiga hamma narsa solsanglar bo'ladi. Bu modni hammasini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman bola. Beshinchi mod. Beshinchi modda bola mana bunaqa nima pul, sim karta, Beeline, Uztelecom, Uz nimalar nima bo'ladi, mana bunaqa fleshka hamma narsa bo'ladi do'stlar. Bu modlarni hammasini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman do'stlar. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Mana bunaqa serial uchun kerak bo'ladigan modlar ham bor bu yerda. Hamma modlarimizni tashlab qo'yaman bolalar. Sizlar bilan bo'lganman Pixel. Xayr do'stlar.